Mana savdo bo'lyapti. Yili 2015 ekan, 105 millionga savdo bo'lyapti. So'rayapti 105 million so'rayapti. Egasi sal qo'shing deyapti mana. Top-toza ekan. Kraskasi tozamikan? Hop, suv meniki. Meniki. Ha, men. Mashina toza ekan, baraka bo'lsa ko'rsataman. Baraka bo'lsa kerak, xudo xohlasa agar kelish olsa 105 ga so'rayapman. 106 million so'rayapti. Insof sari bir narsa o'ting uchun irimiga 106 dan beradi. Ha, YouTube bormi? YouTube bormi? Yo'qmi? O'zimizda arzon mashinalardan Cobaltlardan boshladik qatorda. 2013 ekan, kraskalar 13 ga 14, 13 da oxirida chiqqan endi, texpasport 13 tak. Kraskalar top-toza deb bir ikkita joyda petnosi bor dedingizmi? Nima dedingiz? Petnosi bor ekan bir ikkita joyda. Yurgani 162 ming yurgan ekan manaki. Ichki tomonlari manaki ko'rinishi. Oq tomonni ko'rsating. Bagajning poliklari turibdi. Metan ekan, metan yaqinda qo'yilgan dedi. Metan qo'yilgan mana ekan. Tak, generalni dayimiz beriladimi yo'qmi? Generalni ham berilar ekan. Naqd bor. O'z-o'zini qo'yib olsa ham bo'ladi, bank bo'ladi, o'z garovga qo'yib olsa bo'ladi. Barter bormi boshqa mashinalarga? Barter qanday? Barter yo'q, sal yetmay qolsa kutish bormi? Kutish bor. Narxini 110 million deyapti, kam bor dedi. 100 ning tepasiga savdolashib olaverasizlar. Tepasi savdolashsa olaveramiz. Ayting telefon raqamini. 91lik 902 77 17 mi? Shunaqa aloqaga chiqib olaverasizlar mana. Tak, jigarlar, sizlarga manaka svejiy bo'lgan Lacetti ko'rsataman. Kraskasi toza dedingiz-a? Eshigida bor. Bitta joyida bor ekan petnochasi. Shu yerda bitta petnosi bor ekan, qolgan joyi top-toza ekan. Yili 2012, 2012 106 ming yurgan ekan. Bitta ko'rsatay ichini. Ha, ichini. Ha, ichini ko'rsataman. Tak, 106 ming yurgan. Monita Abror 75 kanali. Abror 75 YouTube kanali chiqadi. Tak, registrator bor, monitorlar qo'yilgan, orqa tonirovkalari bor. Ichki tomonini bitta ko'rsatamiz. Mana orqalari top-toza bo'lib turibdi. Tak, aha, zapaska tushmagan dedi. Metanlari ham bor, mana katta metanchalar qo'yilgan. Tak, 89 ga savdo bo'ldi dedi. O'shaning uchun sal 1-2 so'm qo'shsangiz berib yuboraman dedi. 90 dan tepasiga savdolashib olaverasiz. 90 dan 1-2 so'm qo'shsa dedi, berib yuboraman dedi. Naqd bor. O'z-o'zini garovga qo'yib olsa ham bo'ladi, varianti bor. Olsa bo'ladi. Keyin barter bormi boshqa mashinalarga? Barter yo'q, sal yetmay qolsa kutish bormi? Bo'lib qoladi-yu, yetmay qolgani. Generalni dovernisini bera olasizmi? Beraman. Mashina qayerda og'a? Oltinsoydiki. Oltinsoydiki mana. Aloqaga chiqib olaverasiz. Ayting telefon raqamini. 94lik 94lik 004 004 83 81 83 81 mana aloqaga chiqib olaverasizlar mana. Jigarlar, sizlarga Tiffany Damas'dan ko'rsataman. Tiffany svetda bekorga ko'rsatmayapman. Buni ichi salonlari ham mana qani taxlangan ekan, tikilgan ekan. Tiffany qilib qarang. O'zim salonni olib qildirganman dedi. Mana ranglari shunday. Mana yerda Malibu barlar shunday Tiffany qilingan. Vash chiroyli qilib qarang. Chiroyli qilib. Chiroyli qilib taxlanibdi. Tepalari ham peritashka qilib Tiffanydan qilingan. Alloh rozi bo'lsin. Bitta ko'rsatayinchi orqasini ham. Hamma joyi salonlari Tiffany qilingan ekan mana. Qilingan, qilib. Ha, tuning qilib, o'zining rangi qilib qilingan ekan. Narxini 100 million deyapti. Kami bor, kelishtirib beraman. 2024 6 mingga yurgan ekan. Probegi 6 ming yurgan, benzinda ekan. Metan qo'yib olasiz. Narxini kelishib, naqd bor, bank ham endi beraveraman mayli dedi. Barter, laboga barter bor dedi. Labo bo'lsa dedi, barter qilib yuboramiz dedi. Telefon raqamini ayting, og'a. 88lik 810 80 88. Aloqa chiqib olaverasizlar. Mashina qayerda? Qumqo'rg'onmi? Qumqo'rg'onda ekan mashina. Lekin ichi zo'r ekan, mazza qilib Damas olaman deganlar bosib yuborsalaring bo'ladi jigarlar. Nomerini qarang, dahshat ekan. Kelisholsalaring, gendavinsam qilib haydayversalang bo'laveradi. Jigarlar, mana bitta obunachilarning mashinadan bitta chiqaraman. 2023 yili probegi uncha ko'p bo'lmagan mashina, mana bosib yuborsalaring bo'ladi. Probegi uncha ko'p emas. 2023 11 minggina yurgan ekan пробег chasi. Hech qancha yurmabdi. 11 ming yurgan. Mana salon ichlari. Salon ichlari yaxshi, toza, yangidek. Так, bu yoqlarga salofan taqilib turibdi. Тонировка si bor, заводской metani bor ekan. Metanlar bormikan? Metani bor, manaki. Narxi ham shokolad ekan. Generalni доверенность ham berilar ekan, beraman dedi. Так, narxini 85 bo'lsa berib yuboraman. 86 million dedi. Men aytdim, endi kimdir 86 demang-u dedim, 85 qilib yuboring obunachilar uchun. Agar olaman desalar, niyat qilgan bo'lsalar, mana 85 ga bosib yuborsalaring bo'ladi. Naqd bor, bank bor, sal kutish bor, yetmay qolsa labo bo'lsa barter bor. Laboga barter bor ekan va generalni ham beraman dedi. 85 ga mana bosib yuborsalaring bo'ladi. Hozir telefon raqamini aytaman. Abror 75 kanal. Ayting telefon raqami. Telefonni 95 dan 95lik 575 88 48 mana aloqa chiqib olaverasiz. Mashina qayerda ekan? Denovdagi mashina. Bosib yuborasizlar. Так, jigarlar, sizlarga mana oldi облицовка qilib qo'ygan, bir tuning bo'lgan. Mashina cherri облицовка qo'yilgan. Damas mana 2023 ko'rsataman. Краска si bitta joyda пятно si bor ekan. Balonlari yaxshi состояние cho'tkib turibdi, mana ko'ryapsizlar. Yangi balon qo'yilgan ekan. Mali bor. Так, bar qo'yilgan, jigar, mana barlar qo'yilgan. Registrator bor. 29700 yurgan ekan, пробег uncha ko'p yurmagan. Mashina тонировка lari bor. Тонировка qilingan mana. Orqa tomonida mashina metani va bitta пятно si bor ekan, qolgan joyi hammasi top-toza ekan. Metani bor. Так, manaki. Narxiga kelsak 84 million deyapti, kam bor dedi, kelishtirib beraman dedi. Naqd bor, bank bor, barter bor, boshqa mashinalarga, o'zimizni mashinalarga barter ham bor. Generalni доверенность ham beraman dedi, variantga ham beraman dedi. Qancha pullaringiz bo'lsa kelaverasizlar. 30-40 million bo'lsa ham bo'laveradi. Kamida variantga ham beraman dedi. Shu yetmaganini kutish bor. Gen доверенность ham beraman dedi. Nomer taqilgan, olaverasiz. Ayting telefon raqami. 90lik 90lik 294 294 44 44 74 74 aloqaga chiqib olaverasizlar. Mashina qayerdaki? Shu yerda. Shu yerdagi Denovdagi ekan mashina. Agarlar sizlarga 2019 avtomat korobka Cobaltdan ko'rsataman hozir. Так, краска si bitta kapot almashgan ekan, mana stul almashgan ekan. Salgina tekkan joyiga tekkan ekan-da. Qolgan joyi hech narsa qilmagan, top-toza dedi. 2019 avtomat yurgani 2 круг yurgan ekan. Salgina turtib olingan dedi. Mana 2 круг yurgan, saloni yomon emas. 211 ming yurgan, mana salon состояние si yomon emas, yaxshi. 2019. Savdosi 108 million bo'lib qoldi dedi. 110 dan oshsa berib yuboraman, 10 lar deyapti. Yana ham kelishaverasizlar, jigarlar, mana. Metani bor, naqd bor, bank bor. Так, barter yo'q dedi, naqd bank bor. Yetmay qolsa bir oygacha kutaman dedi. Kutish varianti bor. Telefon raqamini ayting og'a. 99lik 99lik 092 092 0204 0204 mana aloqaga chiqib olaverasiz. Mashina Oltinsoydagi ekan. Jigarlar, sizlarga mana 2014 Cobaltdan ko'rsataman. Пробег i 2,5 круг ekan. Metallari ham bor ekan. Краска si faqat orqa tomonida bor dedi. Bitta ichini ko'rsatib bering og'a, shunday turasiz. O'zi klientlar ham o'tirib olgan ekan. Так, video registratori bor ekan. Orqa тонировка qilingan jigar. Блин, orqasi rosa keng shu. CD Abror 75 YouTube kanalini kuzatib boring. Так, CD'ni almashgan ekan, boshqa qo'yilgan ekan, o'shaning uchun keng. Rahmat og'a. Like bosib turinglar, ko'ryapsizlarmi? Mana like bosyapti. Sizlar ham like bosib yuboringlar, jigarlar. Так, mana orqa ko'rinishi metali bor ekan. Narxini 100 dan oshsa berib yuboraman dedi. 100 ning tepasiga savdolashib olasizlar. Qarang, naqd bor, bunda ham o'z-o'zini qo'yib olish varianti bor. Barter bormi boshqa mashinalarga? Barter yo'q. Generalni доверенность beriladimi yo'qmi? Generalni yo'q. Generalni berilmaydi ekan, a? Bo'ldi. Sal kutish bormi? Yetmay qolgan. Bo'ldi. Telefon raqamini ayting menga. 99lik 99lik 092 092 0204 0204 mana aloqaga chiqib olaverasizlar, kelishtiribman. Mashina Oltinsoy ekan bular. Jigarlar, mana sizlarga 2023 avtomat korobka Cobaltdan ko'rsataman. Generalni доверенность ham bo'ladi dedi, qilib beraman dedi. Краска si bitta kapotining ichida bor ekan, boshqa hamma joyi toza ekan. 90 ming yurgan 2023 avtomat korobka. Hozir bitta ko'rsatay. Oldi oynalar sonsiz защита qilinganmi? Oldi oynalar sonsiz защита qilingan ekan, qarang. Tiniq turibdi. Oldi лобовой ham qilingan bo'lsa kerak menimcha. Солнцезащита qilingan ekan. Так, мультируль qilingan, мультируль, круиз контроль lar qilingan. Так, шумка ham qilingan ekan, hamma yog'i qarang, jigar. Eshiklarmi? Yengil шумка bo'lgan bo'lsa, шумка ancha sezmadim. Так, orqada metani bor. Lekin zo'r, 140 million kam bor deyapti, jigar. Zo'r-ku. Mana 140 million kam bor deydi. 2023 90 minggina yurgan, bosib olsalaring bo'ladi, jigar. Juda ham zo'r. 35 larga olsalaring bo'ladi-da. Yaxshi narx. Naqd bor ekan, bank bor. Yetmay qolsa 1 oygacha, 1 oy 2 oy kutish bor ekan, yetmaganiga. Ayting telefon raqamini, jigar. 50lik 109 71 11. 71 11. Aloqa chiqib olaverasiz. Mashina qayerniki? Denovnikimi? Denovniki. Mana olaverasizlar. Jigarlar, sizlarga mana motor ochilmagan Cobaltdan ko'rsataman. Buni ko'rsatayotganim sababi yili 2013 ekan. O'shaning uchun ko'rsatyapman. Ancha oldin bo'lgan 2013 ga motor ochilmagan ekan. Mashina benzinda ekan. Benzinda yurgan mashina 2,5 kirib yurgan ekan, 270 lar yurgan dedi. Так, краска si men yo'q deb olganman dedi. Yana ham bir tekshirib ko'rasizlar. O'zi gapni ochiq tirikchilikka olingan dedi. Yo'q deb olingan, tekshirib olasizlar mexanikada. Ta 2013 mana ekan jigarlar, пробег i 272 ming yurgan, ko'rinyaptimi? Mana 272 ming yurgan. Так, yomon emas. Yangi qo'ydim, akkumulyator yangi qo'ydim. 4 ta baloni yangi qo'yilgan ekan. Yangi qo'yib yuboribdi va akkumulyator ham yangi qo'ydim dedi, bosib yuboribdi. Bitta metan qo'yish kerak ekan bunga. Bitta metan qo'yish kerak ekan. Orqalar top-toza turibdi. Запаска lar yaxshi, orqa ko'rinishi yomon emas. Bitta metan qo'yib olasiz, narxini 90 so'rabdi bozorga. 90 dan 1-2 so'm qo'shilsa berib yuboraman dedi. Ja, ko'p emas. Qancha? 1 million qo'shsa bo'ladimi? 1 million 2 million. Vaziyatga qarash qilamiz. Qarash 90 dan 90 ustiga savdolashib berasizlar. Так, naqd bor. Keyin o'z-o'zini qo'yib olsalaring bo'ladi. Batir yo'q dedi va yetmay qolsa aytdim. Yetmay qolsa qancha vaqtgacha kutish? 2 oygacha kutaman. 2 oygacha kuta, короче. 80 million puli bo'lsa ham bu mal kelaveradi, bo'lmasa. Ha, aferin. 80 million bo'lsa, 70-80 bo'lsa, qolganini 2 oyda qilib bersalaring bo'ladi. Mana bosib yuborsalaring bo'ladi, mashina Denovniki, balonlari yangi ekan. Qayerdiki? Sarosiyomi? O'zim Sarosiyolikman. Sarosiyoda mashina, Sarosiyaniki. Toshkent propiska. Ayting, ana. Telefon raqami. Ha. 90lik 747 747 03 40. Ha? Nimasi? Mana ekan. Mana pauzaga qo'yib bemalol bosaverasiz, aloqa chiqaverasiz. Bo'ldi. Jigarlar, o'zimiz tanishlarimizdan bitta chiqib qoldi. 2020 yili. Tak, mexanika 69 ming yurgan dedi. Краска si bitta mana yerda bor ekan. Bitta yerda bor, qolgan joyi top-toza dedi. Mexanikada 69 ming yurgan ekan mana ekan. Halol. Tak, mashina yomon emas, состояние si yaxshi. Chexol, poliklar joyida, orqalar тонировка si bor, orqada. Mana orqa tomonlari ko'rinishi top-toza. Metani bormi? Metani bor mashinadagi, mana metanlari bor. 2020 69 ming yurgan. Tak. Narxiga kelsak 128 million deyapti, kelishtirib beraman dedi. Naqd bor, через bank olsangiz bo'ladi, barter bor ekan, o'zimiz mashinaga bo'lsa, yetmay qolsa kutish ham bor ozor. Gendaverni ham beraman dedi, nomerlar taqilgan. Tak, telefon raqamni ayting bunga. 99lik 423 53 53. Mana aloqa chiqib olaverasizlar. Tak, jigarlar, yana bitta ko'rsataman. 2020 ekan, bu ham 123 ming yurgan, пробег i. 123 ming yurgan, краска si bitta eshigida bor ekan, qolgan joyi toza ekan. Bitta ko'rsatan, oynalar солнцезащита qilinganmi deyman buni. Oldin bitta ko'rsatayin maniki mashina. Olaman degan mashinalarimiz. Metani bor ekan, 4-поколение. Yomon emas, mexanikada 2020 123 ming пробег bo'lgan. Tak, yomon ichki ko'rinishlari yaxshi, чехол poliklar yaxshi. Тонировка bor har doimgidek. Hamda orqa tomonini bitta ko'rsataman sizlarga. Metanlari ham bor mana bu. Narxi 128 million deyapti. Buni ham kam bor, kelishtirib beraman dedi. Naqd, bank bor, yetmay qolsa kutish bor va barter bor o'zimiz mashinalarga. Generalni bersam berilaveradi, generalni ham beriladi bunga. Bunga ham telefon raqamini aytib yuboring. 99lik 123 423 aha 53 53 mana aloqaga chiqib olaverasizlar mana. Так, jigarlar, 2019 sizlarga Cobalt ko'rsataman. Краска si top toza dedi. Tekshirib olaverasizlar. Облицовка sini qarang, mana chiroyli. Konditsionerlari bilan bor dedi. Так, 4 ta balon yangi qo'yilgan ekan. 2019 пробег i 123 ming yurgan ekan. Denovda выбор katta ekan jigarlar mana. Endi har xil doim kelib turamiz. Oldi menimcha солнцезащита qilingan, nimadir qo'yilgan oldiga. Солнцезащита qilingan ekan. 123 ming mana пробег. Чётки turishlari. Orqa тонировка lar bor. Так, mana orqa ko'rinishlari ham yaxshi. Metani bo'lishi kerak shekilli. Metanlari ham bor ekan mana 90 talik menimcha. Итак, narxini 125 deyapti. 120 lar bo'lsa berib yuboraman dedi. 120 larga berasizmi dedi. 120 ga beraman dedi. Naqd bor. И yetmay qolgani kutish bor ekan. Generalni ham kelisha olsak beramiz dedi. Yetmay qolgani kutish bor. Tosham tegman ekan bir joyga. Краска si toza dedi. Telefon raqamini ayting. 97 97lik 535 535 0019. 0019 aloqaga chiqib olaverasizlar. Qayerdagi mashina? Qiziriq o'zimizdan ekan. Jigarlar, sizlarga mana tayyor Cobaltdan ko'rsataman. Mejikarlari bor ekan. 906 mejikar. Ha, так, balonlar yangi ekan, Champirodan qo'yilgan. Yili 2024 mana aka, Darkman Blue. Shu 24 23 larda rosa ko'p sotilgan, o'zim ham sotganman, bilaman. Ходовой bo'lgan mashina, o'sha paytlarda olingan ходовой mashina ekan. Yurgani 54 ming yurgan mana aka. 2024 54 ming, краска lari top toza ekan. Benzinda mexanika, jigar. Shundaylardan sotganmiz. 2023 23 esimda bor, sotganman. Zo'r ketdi. Chunki Darkman Blue ham chiroyli rang. Так, краска si toza dedi. 2024 54 ming yurgan. Jigar, bahosini man o'zim tanishim chiqib qoldi sizlarga. Sizlarga aytaman. Zo'r narxda 136 millionga bo'lsa oxiri berib yuboraman dedi. 136 million mana 59 ming yurgan. 54 ming yurgan mana bosib yuboring. Naqd bor, bank bor ekan. Naqd bilan bank bor ekan. Barter ham bor o'zimiz mashinalarga bo'lsa barter bor. Kutish yo'g'ida, kutish varianti yo'q a? Yo bormi? Так, bo'lmasa mana bosib yuborasizlar. Telefon raqamini ayting. 94 94lik 745 745 79 00. 79 00. Mashina qayerdiki? Endi bu yerda ko'p joydan keladida bu yerga. Mashina Sherobodniki mana yaqin joydan ko'raverasizlar. Telefon raqamini aytdim. Aloqaga chiqib, запаска lar tushmagan ekan. Краска si ham toza. Aytdim mana og'a. Так, jigarlar, mana sizlarga yili 2020 Nexia 3 dan ko'rsataman. Пробег i qancha edi? 107 ming пробег yurgan. Краска si toza. Краска lar top toza bo'lgan. 4 ta balonlar yangi qo'yilgan ekan mana bu ko'rsatib o'tay. Mana yangi qo'yilgan balonlar ko'rinib turibdi. Ichkarilarga salofan taqib qo'ygan. Yili 2020 107 ming yurgan mashina. Oynalarni kattasidan qo'ygan ekan mana aka. Orqalarini ko'rsatayim. Так, metallari ham bor ekan. Metan bor dedi mana aka. Shaffof metallardan qo'yilgan, metani bor. Краска si toza. Narxiga 95 96 lar bo'lsa naqd bo'lsa berib yuboraman dedi. Siz obunachilar uchun hozir so'raymiz qanaqa variantlar bor ekan. Ava qarang, naqd bor. Bank bo'ladi, через mana o'zimizni garovga qo'yib olsak bo'ladi. Так, barter bormi boshqa mashinalarga? O'zimiz mashinalarga barter. Barter yo'q bo'lsa, yo'q bo'lsa aytavering. Keyin anavchi variant ham beriladi. 1-2 oyga yetmaganiga, значит, bir general доверенность beriladimi? Generalni ham berilar ekan. Bo'ldi. Telefon raqamini ayting. 91lik 900 91 41. 91 41 mana aloqaga chiqib olaverasizlar mana. Mashinalar ko'p bozorda. Hamma rosa ko'p. Olib sotarlar ko'p. Olib sotyapti, ular qimmat aytyapti. O'shaning uchun men sizlarga ko'rsata olmayapman. Ko'p mana shu qator rosa to'lib ketgan olib sotarga. O'shaning uchun men sizlar olmayapman to'g'risi. Chunki baland aytyapti. Hozir so'rayapman. Съёмка dan oldin so'rayapman. Qimmat aytyapti. Jigarlar, sizlarga Nexia 2 dan ko'rsataman, legendadan. Yili 2015 ekan, hamma joyi шумка bo'lgan ekan, краска lar top toza dedi. И чехол полик lar состояние si yaxshi dedi, metallari ham bor ekan. 170 ming yurgan dedi пробег. Halolmi? 170 ming, 71 yurgan ekan. Tablo ko'rsatar ekan. U konditsionerlari bor ekan. И mazza-ku jigar, bosib yuborsangiz bo'ladi. Narxini qimmat aytmasa bo'ldi, ishqi. Ba'zi narxini ko'ramiz. Так. Yaxshi. Salonlar ko'rinishi yomon emas, чётко yaxshi taxlangan mashina, zo'r. Jigar. Так, metallari bor. 2015 170 yurgan. Narxi nechi pul deyapsiz og'a? Kelishtirib ayting. Kami bor. Kelishtirib beraman. Naqd bor. Через bank qilsa ham bo'ladi. Anavi qilib garov qo'yib, keyin barter bormi boshqa mashinalarga? Qanday? Barter yo'q, yetmay qolsa kutish bormi? Ozroq. Ozroq bor. Mejikar bor-a? Necha mejikar nechadan qo'yilgan? Mejikar 907 dan bor ekan. Mana aloqaga chiqib olasizlar, ayting telefon raqami. 97lik 97lik 810 810 99 88. 99 88. Mana aloqaga chiqib olaverasizlar. Mashina qayerdagi og'a? Denovdagi mashina mana. Bosaverasizlar. Jigar, sizga yana bitta Nexia 2 ko'rsataman. Свежий bo'lgan mashina, kraskasi bitta krilo bilan eshigida bor ekan, qolgan joyi top-toza ekan. 2015 ekan, 142 ming deydi yurganmi, kam yurgan. Undan ham kam. Salonlari ekan yomon emas. Isib ketdi ancha, lekin toza, lekin ichi zakon. Ichki sostoyanisi yaxshi mana jigar, cho'tka zo'r turibdi. Metali bormikin? Metallar bor ekan. Ko'ramiz, shu bilan metan bo'lmasa qiyin bo'lardi, narxlar tushar edi. Tak, metani bor. Narxini 80 million deyapti. Kelishamiz, kelishtirib beradi 80. Tak, naqd bor, bank bor, yetmay qolsa kutish varianti bor ekan. Generalni ham so'rayam, generalni ham bera olasizmi? General berilar ekan. Tak. Telefon raqamingizni ayting-da. 91lik 585 13 13 10. Aloqa chiqib olaverasiz. Ha, nechaga baraka bo'ldi? Qanchaga baraka bo'ldi? Bitta ayting, obunachilar ko'rsin. 61. Yili necha? 2013. Bo'l. Qancha yurgan? Qancha yurdingiz? 126. Hech qancha yurmabdi mana. 61 ga baraka bo'pti. Молодец, bozoringiz bersin mana. Ketdi mashina, sotildi mana Denovdan. Jaydari bir mana o'zimizkilardan mana Nexia 2 bitta ko'rsataman. 2016 yili. Probaga 54 ming bo'lgan ekan, kraskalar top-toza ekan. 2016 tekshirib olaverasizlar deyman. Tekshirib olaverasiz jigar. 54 mingina probegchasi ekan. Tak, mana. Qarang, buning konditsioneri bormi? Prostoy variant ekanda. Prostoy variantda konditsioner yo'q ekan, shunisi bor ekan jigar. Mana-ki. Metani bor, zo'r o'talar, bizga bitta tepkandan haydab ketiladi dedi. Lekin faqat ega kerak dedi. Narxini 90 bilan kam bor dedi. Kelishtirib beraman, narxi 90 kam bor, kelishtiramiz dedi. Naqd bor ekan, o'zini qo'lib olish varianti bor, generalni damersam beraman dedi. Telefon raqamini ayting og'a. 95lik 95lik 010 010 60 60 93. Aloqa chiqib olaverasiz. Mashina qayerdaki? Sho'rchi. Davom ettiramiz. Tak. Kraskalar top-toza bo'lgan, 80 minggina yurgan dedim. Probegini aytdim. 2019. Orqani ochib boring. Generalni damers beriladimi? Generalni ham beriladi. Mashina benzinda yuribdi. Toza. Tak, kraskalari bilan hamma yoq top-toza. Narxini tak qancha qilib berasiz? 110 deyapti. 110 deyapti. Kelishtiramiz dedim. Kelishtirib bering dedim. 90 necha 8 larga bitami? Naqd bo'lsa, ishtiragi. Naqd bo'lsa bitadi. Ishtiragi bo'lsa 98 bo'lsa berib yuboraman dedi. Bosaverasizlar. Kanaldan aloqaga chiqib, naqd bor, atak bank bor. Через bank ham bo'laveradi. Barter bormi boshqa mashinalarga? Barter bor. Barter ham bor. Yetmay qolsa, sal yetmay qolsa kutish ham bor ozroq. Bo'ldi. Telefon raqamini ayting og'a. 90lik 90lik 375 375 62 69 62 69. Aloqaga chiqib mana olaverasizlar. Jigar, yili 2019, kraskasi toza, metani bor-da. Metani bor. Mana sizga tayyor mashin. Probegi qancha bo'lgan? 150 ming probegi yurgan mana. Mashina bir qo'l mana, egasining o'zi, bir o'zi hayda yurgan. Tak, rullar qo'yilgan ekan, multirul qo'yilgan, ichi deflektorlar qo'yilgan ichkarida. Mana ichki tomoni tonirovkasi bor. Orqalari mana ko'rinishi, orqa ko'rinishlari, metani bor ekan mana. To'rtta yangi balon. Balonlar yangi qo'yilgan ekan, to'rtta balonlari ham yangi dedi. 95 ga bozorda savdo bo'libdi. Bugun 95 dan 1 so'm 2 so'm qo'shasizlar, mana olaversalaring bo'ladi bemalol. Naqd bor, через bank qilsalaringiz ham bo'ladi, o'z-o'zini qo'yib, sal yetmay qolsa, kutish ham bor ekan, bir hafta 10 kun yetmaganiga. Generalni damersam beraman dedi. Ayting telefon raqamini. 95lik 95lik 130 130 74 73 74 73. Mana aloqaga chiqib olaverasizlar mana. Jigarlar, sizlarga bitta Cobalt ko'rsataman hozir. 2020, kraskasi toza, kraskasi. Kraskasi toza, mexanikada. Generalni damersam beraman dedi. Так, 2020 93 ming yurgan ekan, пробег i ko'p emas ekan. Shunga qarab narxni aytdi balandroq, ko'raverasizlar. Так, mana обшивка, tepalar, потолок lar обшивка bo'lgan. Metani bor. Так, orqa tomondan ko'rsang. Metani bormi? Og'a. Metani bormi og'a? Metani. Alo. Metani bormi? Metani bor ekan, так. Narxini 132 million deyapti, kelishtirib beraman dedi. Anavligi uchun, пробег i kamligi uchun kelishtiraman dedi. Naqd bor, bank bor, o'zingizni qo'yib olsangiz bo'ladi va barter bor boshqa mashinalarga. И yetmay qolsa kutish varianti ham bor. Genam beraman dedi. Ayting telefon raqamini. 50lik 50lik 101 101 60 00 60 00. Mana aloqa chiqib olaverasiz. Mashina qayerda ekan? Denovniki, Sherdiki ekan mashina. Qiziyapti, mana jigarlar avjiga chiqdi, bozor bor ekan, endi mana ekan. Avjiga chiqib hamma tirilib olib qolyapti mashinalar. Tak, jigarlar, sizlarga 2020 mexanikadan ko'rsataman mana aka. Kraskasi faqat anavining kapot ichida bor ekan, облицовка lar qilingan. Tak. 145 ming yurgan, 2020 metallari ham bor ekan, hozir ko'rsataman. Tak, mana ichki tomon, ichki ko'rinishi 145 yurgan. Orqasida odam bor ekan, orqalarini bitta orqasidan bitta ko'rsatib beray ko'rinishini. Metani bor-a buning? Tak, metallari bitta orqasini oching-da ko'rsating. Metani bor ekan, narxini 130 deb kelishtirib beraman dedi. Tak, mana yerda salonasi bor ekan orqasida. Tekkan joyi bor ekan mana yerda. Yo'q. Tak, metallari bor, narxini 130 kelishtirib beraman dedi. Naqd bor, через bank ham bo'laveradi. Bank ham bo'ladi. Barter bormi boshqa? Barter ichiga o'tmagan, ichlariga o'tmagan. Barter bormi boshqa mashina? Bor. Barter bor, yetmay qolsa kutish ham bor. Tak, telefon buni 130 kam bor dedi, kelishtirib olib berasizlar. Ayting telefon raqamini ayting. 99lik 99lik 337 337 87 00 87 00. Mana aloqaga chiqib olib berasizlar. Jigarlar, yana bitta Cobalt ko'rsataman, 2020-yili. Mashina benzinda ekan, 60 minggina yurgan. Пробег i o'zi toza halolmi? Halol. Qaytmaganmi boshqa? Tekshirib oladi. Tekshirib oladi. Tekshirib olib berasizlar. 60 ming yurgan пробег i ko'rsatilyapti. Ichlarida lekin hidlari ham ketmaganda. Mashina yaxshi, тонировка lar bor. Состояние si yaxshi mana 2020. Mana benzinda mashina. Tak, bunda ham naqd, ikkilamchi barter kutish varianti bor. Metan qo'yib beraman dedi. Metan qo'yib beraman, 125 larga beraman, mayli metan qo'yib dedi. Metanim bor dedi, qo'yib ham beraman dedi. Bunda ham naqd, ikkilamchi barter и kutish varianti ham bor. Generalni bo'ladimi bu ham? Bo'ladi. Naqd bo'lsa. 2 oy ham bo'ladi. Generalni qog'ozni nomiga o'tkazib oladi. 2 oy ham bo'lar ekan general. Ayting telefon raqami. Telefon raqami. Telefon raqamini ayting. 9lik 337 337 87 00 87 00. Mana aloqaga chiqib olib. Agarlar sizlarga 2019 avtomat korobka Gentra'dan ko'rsataman. 3000 dollar naborot qilganmiz, tiqilgan dedi. Optra qo'yilgan, shumka bo'lgan, ichkariga Mercedes rul pul sidinalar almashganmi? Sidinalar almashganmi? Ay, Mers qilibdi-da, Mers hamma joyi Mers bo'lib ketdi. Yurgani 100, yurgani qancha dedingiz? 125 ming yurgan. Mana yerda akfa printlar qilingan ekan. Tak, kelishtirib bering dedim obunachilarga ham. Ichkarilarim qilibdi, metani bor ekan. 140 million aka dedi. Lekin kelishtirib bering dedim. 100 ertalab 135 larga so'radi dedi. Shu bermagan narx bo'lsa bosib yuborsak bo'ladi dedi. Bosib yuborsangiz bo'ladi, aloqa chiqib kelishaverasizlar. Start stop hamma narsa qo'yilgan. Tak. Qarang, generalni davrasini beraverasizmi? Gen beriladi. Naqd bor. O'z-o'zini qo'yib olsa bo'ladi, garovga qo'yib. Barter bormi boshqa mashinalarga? Yetmay qolsa kutish bor, ozroq. Yetmaganiga. 1-2 oy kutish bor. Telefon raqami ayting endi. 88lik 88lik 845 845 97 97 02. 02. Mashina qayerdaki? Mashina Ulyanovda. Qayerdaki? Ulyanov. Ulyanov qayerdaki? Qayerga qaraydi? Oltinsoymi? Bansek. Denovdikimi shu yerda? Shu yerdagi ekan. Bosib olsangiz. Sizlarga mana Labo ko'rsataman. 2024 27 ming dedingizmi? 23 ming yurganmi? 23 ming yurgan Labo. Orqada reshotkalar qilingan, kraskasi faqat oldida bor, bitta joyda mana yerda. Shu yerda kraskasi bor ekan. Ichini bitta ko'rsatay. Chexol kirib, chexol endi. Talaba ketibdi, olib bering. Так, 23 ming yurgan mana aka Labo. Ajoyib. Ko'rsatam ichki tomonini. Tintlar qilingan. Metani bor. Hop, bitta ko'rsatsang orqasini. Так, mana aka tintlar qilingan, ko'ryapsizmi? Metani bor. Metani bor, 65 talik ikkita yonboshda qo'yilgan. Tak, ballonlar yangi ekan, narxi 105 million kam bor dedi. Kelishtirib beraman obunachilaringiz chiqsa dedi. Tak, barter bo'lsa, barter ham bor ekan, naqd bor, bank bor, barter bo'lsa Damaslarga barter bor ekan. Yetmay qolsa, ozroq yetmaganini kutish bor ekan. Ayting, telefon raqamingizni ayting. 99lik 528 90 68. Aloqa chiqib olaverasizlar. Mashina qayerdiki? Oltinsoymi? Endi aytaman degandim. Oltinsoydan ko'p chiqibdi mashina. Oltinsoydagi mashina. Jigarlar, mana sizlarga Nexia 3 2018 dan ko'rsataman. Kraskalar bitta joyda petnolari bor ekan, lekin dalaga minilgan ekan. Sal kraskalar uchun mana yerlarda o'chgan ekan. Bitta joyda petnosi bor. Tak, avtomat korobka diskalar taqilgan. Mana diskalar avtomat korobka mexanikada ekan. Rullari almashgan ekan. Salon ichki tomoni yomon emas. Dalaga minilgan dedi. Probegi qancha bo'lgan? 190 ming yurgan. Tonirovkalar orqasi bor. Faqat odam yotgan ekan, ko'rsatingmi? Tak, mana ekan orqa ko'rinishi. Narxini 80 million bo'lsa berib yuboraman dedi. Mana Nexia 3 bosib yuboring degan. 80 bo'lsa beraman dedi. Isitib o'tiribman dedi mana aka. 80 ga beraman dedi. Atak qarang, naqd bor, bank bor. Через bank bo'lsa bular o'zini qo'yib. Tak, barter bormi boshqa mashinalar qanday? Barter boshqa mashinalarga bo'lsa ko'ramiz dedi. Yetmay qolsa sal kutish bormi bir xil? Yetmaganini kutish bor. Bo'ldi. Generalni dayminisini beraverasizmi? Nomlaringizni o'tkazib olish dedi, oldi sotib qilib olasiz. Telefon raqamini ayting. 91lik 515 11 44. Aloqa chiqib olaverasiz. Mashina qayerdaki? Oltinsoy emasmi? Jarqon ekan mana. Mana Damas 2023 dan ko'rsataman. Probegi ham 23 ming yurgan ekan, ha? 23 yurgan. Kraskalar top-toza ekan. Top-toza bo'lgan, 23 ming yurgan ekan probegchasi mana ekan. Ichki tomoni ko'rishi, kraskasi toza, ballonlari yangi ekan, sostoyanisi. Metani bormi? Metanlari ham bor ekan. Tak, metanlari bor. Tak, narxi 89 deyapti, endi 85 larga bitadi dedi. Naqd bo'lsa dedi, naqd bor ekan, bank bor ekan, i barter ham bor, Cobalt bilan Nexia 3 bo'lsa dedi. Yetmay qolsa bir oygacha, salga yetmay qolsa kutish ham bor ekan. Generalni dayinizcha beraladimi? Generalni ham qilsak bo'ladi dedi, bersak dedi. Ayting telefon raqami. 94lik 94lik 206 206 07 50 07 50. Mana aloqaga chiqib olaverasizlar. Mashina Termizniki. Jigarlar, yana mana sizga Damasdan ko'rsataman. Yili 2023, generalni ham beraman dedi. Yili 2023, 27 ming yurgan. Faqat oldida bitta joyda kraskasi bor. Qolgan joyi top-toza ekan. Ballonlar yangi dedi, yaqinda qo'yilgan ekan. Ichini bitta ko'rsataymi mana aka probegi. 27 ming yurgan mana. 27 minggina yurgan probegi. Top-toza ekan qolgani. Mana aka. Ichki tomonlari hamma yoq top-toza, metanlari bor. Tak, metani bor. Aha. Bozor 76 million savdo qildi. 76 dan tepasiga savdolashib olaverasizlar. Ustidan 1-2 so'm qo'shsa beraman dedi. Naqd bor, bank bo'ladi va yetmay qolsa sal kutish bor, keyin ham beraman dedi. Telefon raqami ayting, 99lik 740 740 45 91. Mana aloqaga chiqib olaverasizlar mana. Mashina Oltinsoydiki. Mana Tiffany Suite'dan Damas ko'rsataman. Hamma varianti bor dedi. Lishbi sotsam bo'ldi dedi. Короче, generalni beraman dedi. Variantga ham bor ekan. 2024 31 mingni yurgan dedi. Hozir ko'rsataman ichkarisi. Ichki tomonni ko'rsatam 34 ming yurgan ekan. 20 bo'ladi. Ha, shu 34 ming yurgan mana ekan. 20 ming bo'lsa ham shu. Patiliqlar obshivka qilingan. Toza. Ichki tomoni. Ishonmasang Hamza. Orqalarida yana bo'lgan metani bor ekan. Tiffany Suite'da tak metanlari bor ekan mana ekan. 34 ming yurgan 2024. Ballonlar yangi qo'yilgan ekan 4 ta. 2024 tak 90 million dedi, kam bor, kelishtirib beraman, variantga ham beraman dedi. Bir 60-70 million bo'lsa pullarni variantga ham beraman dedi. Kutish varianti ham bor, naqd va bank ham bo'laveradi. Barter ham bo'lsa kerak. 91lik 511 511 51 64. 51 64 mana aloqa chiqib olaverasizlar.